Samolyotni o'zida mana bu paleti bor-ku, mana shu paleti bilan birga ortiladi грузовой samolyotga. A bu palet mashina mana bu paletga bog'langan bo'ladi. U yoq taraf diskasi yaxshi, hozir akt qilinyapti, egalariga yetib qo'yish kerak, Azizbek. Mana bunaqa joyidan singan. Ремень ni qattiq tortgan, plastmassa diska joyini sindirib yuborgan. Mana bitta fakt. Mana buni qattiq tortganida mana bunisi sinib yotibdi. Mana sindirib yuborgan, ремень ni qattiq tortganidan. Hozir aviadagilar ana akt qilishyapti, то что mana shunaqa sinib kelgan, u yoqdan jo'natuvchi mana paletga mashinani chiqarib, paletda bog'layotgan payti diskalarni sindirib yuborgan. Shuni egasiga tashlab qo'ying. Hozir men mashinani qabul qilyapman. Dokumentlarni call center aeroportni bilmayman, noto'g'ri ma'lumot beribdi. Hozir kelsam, yarim soat oldin qo'ngan, yarim soat oldin mana paletni полный olib tushishgan bu yoqqa. Hozir завсклад, опасный yukka qaraydigan завсклад akt qilib beryaptilar. Mijozga yetib qo'yish kerak buni.